Assalomu alaykum aziz do'stlar, mana bugun sayohatga chiqdik. Parkent tumani, mana qarang, havoni qarang, Toshkent shahridan 100 barobar kuchlida ko'tarildi, qarang havoni. Ovozim eshitilyaptimi yo'q, bilmadim-u, lekin vabshe dahshat va havo joylar. Sanatoriya. Mana hozir so'qoqqa ketyapmiz, so'qoqqa. Xudo xolasa borgandan keyin o'sha tog'larni mana ko'rsataman. Yomg'ir yog'. Zarkent tumani, Zarkent qishlog'i. Zarkent Avliyo ota ziyoratgohi ekan mana. Daraxtlarni qarang. Odam bir qandaydir giyohlarni hidi kelyapti tog'dan. Maza qilib dam olyapti-da. Mana O'zbekiston bayrog'i mana. Qarang. Lekin mana bu yerda soy bor ekan, eshitsingchi. Lekin suv yo'q. Parsani toshlayotibdi. Selmi? Mana. Mana bu
Parket sanatoriyası. Parket sanatoriyası mı? Zarket. Zarket sanatoriyası. Aka xonimiz dam olayotganlar, ko'rgan keluvdik. Tomona qarayman, Toshkent qop ketdi. Teleminora, telebashni ko'rinayotgan-ey. Mana telebashni. Mana shu yerdan ko'ryapman mana telebashni. Endi sizlar kamerada ko'rinadimi yo'qmi bilmadim. Mana shu yerdan ko'ryapman. Balanda ekan bu. Ey, telebashni. U dehanalar to'yib, nafas oldi odam lekin. Mana gapdi. Hozir pastga tushamiz. Pastga tushamiz. Daraxtlar pastga tushib tomosha qilib kelamiz aylanib. Endi vaqtimiz yo'q, ish ko'payib ketgan shu mana shunday vaqt topib aylanmasak qaraylar. Nima deydi bir kelib o'zi bir aylanish kerak-da. Maza qilar. Dam oladigan bahavo joylar ekanda. Hozir borib nimani nimalar bor ekan? Irmoqlardan suvlar oqib, o'shalarni video olamiz. Qarang. Baribir endi tabiat o'ziga tortadi-da. Tabiat. Suv kamaganligi, suv. Mana tog' toshlar. Suv kam. Irmoqchalar. O'zi menga mana shunaqa joylar ko'proq dam olish kerak-da. Shu Rossiyaga ko'p yuraverib nima deydi, burunni plastik yo'lda qanaqadir kasal. Mana shunda davolay kelib davosa bazaqlar bo'ldi. Gap yo'qlik. Bir kun kuni bilan aylansa bu yoqqa. Tog' toshlar yo'qlar deydik. Tosh kattalik mana. U qirchi. Hozir yaxshi joylardan xudo xolasa syomkalar qilamiz. Ko'rib boringlar. Mana. O'pkani to'ldirib bir nafas olaylik. Tog'larga chiqmaganimga ko'p bo'ldi. Endi 6 oydan oshib ketdi. O'sha Samarqanddagi Hazrat Davud ziyoratgohiga borgandim. Videoni kuzatish davom etinglar. Yeah.
sokakta geldik. Şarjlı sokak. Karayazımız buradan. Oho. Tahta tahta. Böyle bir dakika böyle arabaya gidiyoruz. Duramız. Hızlı karlı yani. İyi de. Ben de kurmuyor. Amine, kabin ala, oil gene gel, kravat çalar. Bana. Zor diyor ya, han tahta, kurpa çay, kurpa. Yağmur yok yaptı, yağmur. Tağlı zana var bir. Evet. Yağmur, zelme değil. Güzel ayet ama.